Xabaringiz bor, shu kunlarda ichki ishlar organlari tomonidan Qoradori 2021 keng qamrovli tadbirlari o'tkazilib, giyohvandlik vositalarini yetishtirish, saqlash va sotilishga chek qo'yilmoqda. Jumladan, Olmazor tumanida olib borilgan tezkor tadbirlar davomida tumanning Ahil mahallasida xonadoniga nasha giyohvandlik vositasini ekib parvarishlayotgan shaxs aniqlandi. Olingan ma'lumotga ko'ra, noqonuniy moddalar yetishtirilayotganligi to'g'risida bizga xabar kelib tushgan. Shu xabarni tekshirish maqsadida xolislar ishtirokida hamda tegishli idoralar xodimi ishtirokida ko'zdan kechirib chiqamiz. Xonadon hovlisidagi issiqxonani ko'rsangiz, oddiy qishloq xo'jaligi ekinlari borligiga guvoh bo'lishingiz mumkin. Ammo issiqxonani ko'rinmas joylarda taqiqlangan nasha o'simligini o'sib turganini ko'rasiz. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi va Ichki ishlar vazirligi tezkor vakillari tomonidan hovlida jami 37 tup nasha yetishtirilayotganligi aniqlanib, xolislar ishtirokida rasmiylashtirildi. Shundan so'ng tezkor tadbir davom ettirildi. Xolislar hamrohligida ko'zdan kechirish paytida jami 1099 dona gurt qutilarida, shuningdek 31 dona qog'oz bo'laklariga o'ralgan quritilgan nasha o'simligi aniqlandi. Qachon ekkansiz? O'tgan yil. O'tgan yil qaysi oyda? Aprelda. 2020-yil. 1-marta. 1-marta. Xo'p. Bu 2-marta, aprelda. Ularni o'sha joylaganman, lekin sota olmagan bo'lardi. Keyin bunisi urug'dan ko'karib, o'sha to'kiladi-ku, o'tgan yil pishganlar. Yurtda tashlamoqchi bo'lganman, ko'zim qiymagan. Qadoqlashdan maqsad nima bo'lgan? O'sha sotish. Sotish bo'lgan. Har bir gurt qutini necha pullar sotardingiz? 300 ming, 400 ming. Maydalab 50 ming. Barcha aniqlangan ashyoviy dalillar yuzasidan kerakli hujjatlar to'planib, Olmazor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limiga topshirildi. Hozirgi kunda Jinoyat kodeksining 270-hammi, 273 moddasi 5-chi qismlari bilan ayb e'lon qilinib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda.